ikkinchi mavzumiz demak o'zgarishda ajralgan va unga keltirilgan differensial tenglamalar, bir jinsli tenglamalar haqida gaplashamiz. Demak, hosillarga nisbatan yechilgan differensial tenglamalar, ya'ni fxy teng y1x demak bir y ko'rinishda funksiya bo'lsa, u holda bu tenglamani y' f1x d1 y bir ko'rinishga ega bo'ladi. Bunda f1x biror j1 intervalda, d1 y esa j2 intervalda aniqlangan funksiyadir. Birinchi ko'rinishda differensial tenglama o'zgarishlari ajraladigan differensial tenglama deyiladi. Demak, teorema: agar x'imiz a bu oralig'ida o'zgarsa, y'imiz s d oralig'ida o'zgarsa, f1 x va d1 y funksiyalar uzluksiz hamda d1 y noldan farqli bo'lsa, bu holda q teng bo'lyapti. Demak, x y juftlik, ya'ni x a bu oralig'ida, y s d oralig'ida o'zgaradi. To'g'ri to'rtburchak sohasining ixtiyoriy x0 y0 nuqtasidagi tenglamani faqat bitta grafiga o'tadi. dy taqsim dx teng y' ekanidan foydalanib, birinchi tenglamani, ya'ni y' o'rniga dy taqsim dx qo'yishimiz mumkin. O'rniga qo'ysak, u holda dy taqsim d1 y teng f1 x dx ko'rinishida yozib olamiz. So'ngra integrallab k1 y minus f1x teng s yoki fxy teng s ko'rinishida ilmiy integralni topamiz. Mana shu tenglamaning demak yechimi bo'ladi. Misol: tenglamani yeching, ya'ni dy taqsim dx minus x taqsim y. Bunda f1x imiz minus x ga teng, d1 y imiz 1 taqsim y ga teng. Y noldan farqli deb, demak, buni y o'ng tarafga, dx chap tarafga ko'paytirib, quyidagi ko'rinishga ega bo'lamiz. Y dy teng minus x dx ko'rinishga o'zgartirishimiz mumkin. Demak, ikkala tarafli o'zgarishlar ajralib qoldi. Demak, integrallanamiz. Ikkala tarafni integrallasak, bu holda quyidagini olamiz. Y kvadrat taqsim 2 teng minus x kvadrat taqsim 2 plus s1 taqsim 2. Yoki bo'lmasam ikkilarni demak tashlab yuborib, x kvadratni chap tarafga o'tkazsa, u holda quyidagi ko'rinishni oladi. Bu esa berilgan tenglamaning umumiy integralini topamiz. Mana shunaqa. Bu o'zgarishlar ajraladigan tenglamalar ushbu ko'rinishda ham bo'lishi mumkin. Ya'ni m1x n1y dx plus n2x n2y dy. Bu ko'rinishdagi tenglamalar ham birinchi ko'rinishga keltiriladi. Demak, dy taqsim dx o'zgarishlarni ajratib olamiz va quyidagi ko'rinishni oladi. Agar m1x taqsim m2x ni yangidan f1x deb olsak, minus n1y taqsim n2y d1y deb belgilab olsak, bu holda demak 2 birinchi tenglamaning ko'rinishini oladi. Uni yuqorida ko'rilgan usul orqali yechib topishimiz mumkin. Quyidagi differensial tenglama berilgan bo'lsin: mxy dx plus mxy dy teng 0. Agar mxy va nxy funksiyalar bir xil tartibdagi bir jinsli funksiya bo'lsa, bu holda uchinchi tenglamaning bir jinsli tenglama deyiladi ekan. Demak, bir jinsli tenglama deganda, demak, chap tarafimizda 0 bo'lishi kerak. Matematik analiz qilishdan ma'lumki, berilgan fxy esa n tartibli bir jinsli funksiya deyiladi. Agarda t'ni, shunday t'ning n darajasi unaqa ikkalasiga t'ni ta'sir qildirib, endi chiqarib olish mumkin bo'lsa, qani ko'rinishiga kelamiz. Endi ushbu ma'lumotdan foydalanib, uchinchi tenglamani tahlil etamiz. Va quyidagicha bo'ladi. Qani tahlil etsak, mana shu
ko'rinishi tenglamamizni t teng 1 taqsim x o'rniga almashtirsak, u holda f1 y taqsim x teng 1 taqsim xm xy yoki fxy xm f1 y taqsim x 5-formuladan foydalanib ishni quyidagicha yozamiz. Bu nazariyani to'liq keltira bilamiz. Qarang, nazariyani to'liq keltirib, mana shu y taqsim dx ni mana shunaqa yozib olishimiz mumkin. Demak, bir jinsli tenglamamiz mana bu dy taqsim dx pi y taqsim x 6-chi ko'rinishni oladi. Bu tenglamadan ko'rinadiki, koordinata boshidan birorta ham integral chizib o'tmaydi. Bir jinsli tenglamani yechish uchun y teng z ko'paytirib x almashtirish qilamiz. Bunda z teng zx yangi noma'lum funksiya mana 7 ni 6-chi tenglamaga qo'yamiz. Buning uchun dy teng x ko'paytirilgan z plus z ko'paytirilgan dx y shtrix teng z shtrix x plus z ko'rinishini yozishimiz mumkin. Differensialni hosil qilsak, u holda mana shu differensialni dx z plus z dx taqsim dx teng pi z iqodalashtirsak, u holda quyidagi ko'rinishni olamiz. X dz taqsim dx plus z teng z yoki quyidagi ko'rinishni olamiz. dz z minus z dx taqsim x ko'rinishga keladi. Bu o'zgarishlari ajraladigan differensial tenglama. So'nggi tenglamani integrallab, mana so'nggi tenglamani integrallasak, katta F z x y x teng 0 funksiyani olamiz. So'ng 7-chi almashtirishdan z ni topamiz. Z ni topib olsak, f y taqsim x x teng 0 yoki f x y teng 0 o'ngli integralga ega bo'lamiz. Mana shu nazariyasi va bunga bir qancha misollarni keyin amaliy mashg'ulot darslarida o'tamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Mana shu yerda biz arzamizni tugatamiz.